Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videorolikda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, videolarimiz yoqsa, obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shundagina texnologiyalar olamidagi eng so'nggi xabarlarni o'tkazib yubormaysiz. Biz esa videorolikni boshlaymiz. Xitoylik tinib-tinchmas Xiaomi kompaniyasi birinchilar qatorida o'zining 5G smartfoni Xiaomi Mi Mix 3 5G modelini taqdim etgandi. Endi esa u 5-chi avlod uyali aloqa tarmog'ini qo'llab-quvvatlaydigan eng arzon telefonni tayyorlayapti. Xiaomi vakillari ushbu smartfonning avvalo mahalliy bozorga mo'ljallanganligi, keyinroq esa global savdoga ham chiqishini mumkinligini aytishgan. Xitoylik jurnalistlardan biri esa o'z manbalariga tayanib, bu borada yangi ma'lumotlarni e'lon qildi. Unga ko'ra, Xitoycha Apple mazkur modelni shu sentyabrning o'rtalaridayoq taqdim etmoqchi. Aytish kerakki, Xiaomi yangi qurilmasini bozordagi eng arzon 5G smartfon sifatida taqdim etmoqchi. Ayni damda esa ushbu nomga Vivo kompaniyasining yaqindagina namoyish etgan 536 dollardan boshlanuvchi IQ Pro 5G flagmani sazovor bo'lib turibdi. Xiaomi esa o'zining 5G smartfonini ayni damdagi flagmani Mi 9 modelining yangilangan versiyasi sifatida taqdim etadi va Xiaomi Mi 9 S deb nomlaydi. Shuningdek, potensial nomlar orasida Xiaomi Mi 9 5G hamda Xiaomi Mi 9 Pro 5G variantlari ham bor. Garchi hali nomi aniq bo'lmasa-da, bu smartfon uchun o'tgan haftada Xitoy regulyatorlari Tenna hamda 3C sertifikati hamda 5G tarmoqlarda ishlash uchun kerakli hujjatlar olingan. Xiaomi Mi 9 S modelining original Mi 9 dan farqlariga kelsak, u Qualcomm Snapdragon 855 Plus protsessoriga 45 wattlik usulda quvvatlanuvchi 4000 mAh soatlik akkumulyatorga, 2K formatli ekranga hamda kamerasida optik barqarorlashtirish tizimiga ega bo'ladi. Ko'pgina smartfon sozlar o'zlarining turli modellari uchun Android operatsion tizimining yangi versiyalari asosida proshivka chiqarmay qo'yishadi. Faqat ikkita ishlab chiqaruvchi o'z smartfonlarining tizimlarini uzoq muddat yangilab borishi ma'lum. Counterpoint Research tahlil kompaniyasining yangi tadqiqotida ishlab chiqaruvchilarning o'z smartfonlari uchun Android yangilanishlarini hamda xavfsizlik patchlarini qanchalik tez-tez chiqarib turishi o'rganib chiqilgan. Buni qarangki, eng yirik smartfon sozlar orasida bu borada bittagina kompaniya yaqqol ajralib turar ekan. Barcha brendlar orasida faqat Nokia o'zining deyarli 96% smartfonlarini eng so'nggi Android 9 Pay talqinigacha yangilagan ekan. Bu ko'rsatkichlar bo'yicha 2-chi va 3-chi o'rinlar Samsung kompaniyasi 89% hamda Xiaomi kompaniyasi 84% bilan egallagan. Ushbu ro'yxatni tuzishda qadoqtayoq Android 9 bilan chiqarilgan hamda keyingi 12 oy mobaynida ushbu talqingacha yangilangan smartfonlar ko'rsatkichlari asos qilib olingan. Biroq oldin chiqqan smartfonlarni Androidning so'nggi versiyasiga qadar yangilash bo'yicha reytingda Samsung anchagina pastlagan. Uning smartfonlaridan atiga 23%ga Pay talqinidagi yashil robotcha yetib kelgan. Nokia esa bu borada 90%lik ko'rsatkich bilan yana birinchi o'rinni zabt etgan. Ko'rib turganingizdek, oldingi modellardagi smartfonlarning so'nggi talqindagi Androidgacha yangilash bo'yicha Huawei 40%, Lenovo 52% hamda Xiaomi 62% bilan Samsungdan ancha oldinlab ketishgan. O'z smartfonlarni Androidning oxirgi talqinlargacha yangilash borasida eng past ko'rsatkichlar LG kompaniyasida qayd etilgan. Uning ko'plab modellari Android Nougat hamda Oreo talqinlarda qolib ketgan. Ularning umumiy miqdori Android 9da talqindagi LG smartfonlar. Yuqoridagi ma'lumotlardan kelib chiqadiki, smartfon sozlar ko'pincha flagman modellari uchungina eng yangi operatsion tizim asosidagi proshivka tarqatishadi. O'rta narx toifasidagi hamda hamyonbop smartfonlarni qo'llab-quvvatlash esa tez orada to'xtatilib qo'yiladi. Tadqiqot natijalariga ko'ra, faqat ikkita kompaniya o'zlarining deyarli barcha smartfonlarni eng so'nggi tizimdagi operatsion tizimlar bilan ta'minlab kelishadi. Ular Nokia hamda o'z operatsion tizimiga ega Apple. Xitoycha Apple Xiaomi kompaniyasi gamerlar uchun Black Shark brendi ostida maxsus smartfonlar chiqarib kelayotganidan xabaringiz bor.
Jumladan ularning so'nggisi Snapdragon 855 Plus bazasidagi BlackShark 2 Pro o'yinbop smartfoni. AnTuTu'da 500 mingdan oshiq natija ko'rsatish taqdimotda alohida ta'kidlangan. Lekin Xiaomi ushbu brand mahsulotlarini kengaytirishga qaror qildi. Uning gamerlar uchun maxsus gamepaddan tashqari endi maxsus tashqi akkumulyator ham qo'llash imkoni. Yangi namoyish qilingan BlackShark power banki 10000 mAh/s to'q sig'imiga ega bo'lib, qurilmalarni 18 wattlik quvvat bilan zaryadlashga qodir. Uning korpusida ikkita standart USB hamda bitta zamonaviy USB Type-C porti mavjud. Ta'kidlanishicha, ushbu power bank Xiaomi BlackShark 2 Pro flagmanini 30 daqiqada 43% ga quvvatlay oladi. Device'ning ustki tomonida uning quvvatini holatini ko'rsatuvchi LED indikator joylashgan. Ushbu tashqi akkumulyator chindan ham gamerlarga moslangan. Uning ichida qizib ketishdan hamda qisqa tutashuvdan himoyalovchi vositalar ham o'rnatilgan. Uning narxi 17 AQSh dollariga teng, ammo savdoga chiqarilish vaqti hozircha aytilmagan. Bizdagi xabarlar shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.